Yaqinda Namangan viloyatining Chortoq tumani Qorabog' mahallasidagi xonadonlardan birida 3-2 asrlarga tegishli taxmin qilingan kattaligi 1-1,5 metrga teng 11 dona xum topilgani haqida xabar qilgandik. Ayni paytda bu yerda Namangan davlat universiteti tarix fakulteti, arxeologiya kafedrasi professor o'qituvchilari va talabalar izlanishlari natijasida yana 9 ta turli kattalikdagi xumlar aniqlangan. Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov tayyorlagan lavha shu haqda. Yodingizda bo'lsa, yaqinda Chortoq tumanining Qorabog' mahallasidan 11 ta xum topilganligi haqida lavha efirga uzatgan edik va unda Namangan davlat universitetining arxeologiya kafedrasi o'qituvchilari va talabalar tomonidan qazish ishlari davom ettirilayotgani ma'lum qilingan edi. Mana qazish ishlari nihoyasiga yetkazildi va ko'za va xumlarning soni 20 taga yetdi. Bir oy davomida olib borilgan arxeologik qazishmalar natijasida yana 9 ta turli hajmdagi xumlarning topilishi tarix uchun katta qimmatga ega. Mutaxassislar topilmalarni o'rganish asnosida yurtimiz tarixiga oid yangi manbalarni aniqlash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Yangi topilmalar hajm jihatidan avvalgilardan kichikroq, sopoli yupqaroq va asosiysi ularning aksariyati yaxshi saqlangan. Ilmiy xulosa shundan iborat bo'ldiki, bu yerda topilgan 20 ta katta xumlarning 8 tasida alohida bir suyuqlik saqlanganligi ma'lum bo'ldi. Chunki ularni yasalishi, hajmi hamda mana bu xumlarning devorini yupqaligi, nozik ishlanganligi shunday xulosaga sabab bo'ldi. Undan tashqari bu xumlarni ichidan chiqqan alohida maxsus idishlar. Shishaga o'xshagan u, lekin sopoldan yasalgan bir idish hamda qadah qoldig'i bu 3-4 asrlarga oid. Mana bu yerni ko'rsak, yozuv qandaydir belgilari ham bor. Shunday sopollarni hozir biz yuvib, mana tayyor holatga keltirdik. Endi bularni chizib, o'zaro boshqa yerlardan topilgan sopollar bilan o'xshashligini solishtiramiz, ilmiy xulosaga kelamiz. Xumlarning o'lchamlari unda saqlangan mahsulot turiga qarab o'zgargan. Ya'ni ayrimlari katta, ba'zilari nisbatan kichikroq, lekin ularning barchasi bir tekisda ikki qatorga mohirona o'rnatilgan. Atrofi tez qotuvchi qorishma bilan yaxshilab mustahkamlangan. Bu xumlarda saqlangan mahsulotlarning uzoq vaqt sifatini yo'qotmasligini ta'minlagan. Katta xumlarda asosan bug'doy, arpa kabi oziq-ovqat mahsulotlari saqlangan bo'lsa, kichikroq xumlar ichimliklar saqlashga mo'ljallangan degan taxminlar bor. Bu haqiqatda qadimgi davrlarga oid sopol xumlar ekanligi, bu ajdodlarimizni hunari, madaniyati, qanday hayot kechirganligini o'zida mujassam etganligini ko'rib turibmiz va bu shu bilan birga mana shu hududda qadimda aholi yashagan. Bu yerda savdo munosabatlari bo'lgan. Agar bu yer ombor bo'ladigan bo'lsa, ular nimalardan foydalangan, nimalar yetishtirgan degan biz ma'lumotlarni oydinlashtirishga erishdik. Arxeologlar yana 5 metr joyini qazish va bu yerdan ham yangi manbalar topish umididalar. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.